doğru tushunmaylar ey. Ha. U yerga men bormayman dedingmi? Qalaysizlar? Yo, ha, asablar tarang. Ey, qizim bortini berib kelyapti. Voy blos. Ana bilayotxonadagi bortlarning avasini berib yubordingmi? Egasi bo'lsa, tama hozir. Kamal tag deganda taqvosing bo'laveradi sen. Sen ham to'xtamay to'g'ri keta olmaysan. Qo'ylaysiz, orqamizda jinimiz ham. Hech bola bo'lmaydi, bo'ladi. Nima baqir chaqir? Yo'lda gay to'stida. Chap ketdi bolalar. To'stda izlamay turish yordingmi? O'zlari bir chiqib o'tib sish olaver. Bapsanda. Qara, g'ayrat umuman postga video qo'ymay qo'ydi. Yo'q, qilmayapti. Nima gaplar? Bo'lmasan, qachon yangi post qo'yasan? O'zim shuni o'ylab yurdim. O'tirishkinda. Xullas kelom, kelajakda hokim bo'lib katta odam bo'lib kelsam, cho'tki post qo'yib kuzatuv kameralari, harbiylar chegaradan chiqdi, chiqdilar, palasalar qilmoqchiman. Qalay? Ey odam. Ey, soyda ko'ribdi, savolasiga tushib ketdi. Xullas kelom, soyda bitta oyoq kiyim oqib kelyapti. O'zimizda o'zbek xalqi uni kiyadi. Qishda, kuzda bosh harfi ch bilan boshlanadi. Nima? Cheshka. Ya, ya, ya. Ey, ayollar kiyadigan chips. Ya, ya, unaqa emas. Topishmadingmi? Javobi chalishdi. Ey, sen ch deding-ku. Ha, ch, chapayadigida.